Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuninglar xayrli va barakatli qilsin. Xo'p, sotuvda tayyor mashinamiz bor, mana shu 4 ta mashina sotuvda tayyor. Xo'p, birinchisi Gakayon V 2021 40 ming yurgan, 28 ming so'rayapmiz, ideal holatda. Bu gibrid, mana BYD-son plusli gibrid varianti, birinchi pozitsiya 32 ming 2023. BYD-sonli champion 605 4-chi pozitsiyasi bo'ladi. Yuradigani bu yangi, bu bunun jismoniy shaxsga chiqqan nomer tayyor. Xo'p. Bu 36 ming. E Gakayon S Mi 580 modeli. Bu 2021 11 ming yurgan 24 ming. Xo'p, bularda hammasi notarius sug'urta hammasi tekin bo'ladi. Bir voucher bo'ladi agar sotib olsanglar. Demak, kelsanglar bo'ladi. Mana Artel'da pastida bo'lamiz. Mana shu mashinalar hozir nalichada bor. Ayniqsa mana gibrid so'rayotganlarga mana gibrid birinchi pozitsiya, BYD-son plus flagship. Champion mana yangi nomer taqib qo'yganmiz. U tayyor turibdi, o'zi yangi. Ham yo'q xarajat, ham yo'q qilib qo'ygan. Faqat pul to'laysiz, 1 soat o'tib ketadi. Notarius ham mana shu yerda, o'sha boksda, ichkarida, GAI ham shu yerda. Hammasi 1 soatda bo'ladi. Mana indeksda artelimni joylasangiz, shu yerga kelaverasiz. Assalomu alaykum. Nomerimiz 93 49 52 67.